Assalomu alaykum. Andijon kabutarlari klubi muxlislari, obunachilari. Mana bugun biz Bog'i Shamol bozoridamiz. Navbatdagi kabutarlarni taqdim qilamiz. Mana. Oq kuchlilari chiqibdi bugun. Mana. Mana shu ikki jup 3000 dollar deyilyapti. Mana mana bolasi ekan. Mana bonusiga bolasi. Bolasi ham gap yo'q chiqibdi. Mana katta. Mana nardi o'zi kuchli kaptar ekan mana. 3000 dollar deyapti Hayot akadan ekan. Mana kaptar. Серьезный, такой серьезный kaptarga qiziqadiganlarga kaptarlar. Bolasi ham mana. Otasi bilan baravar bo'ladi bolasi ham. Sochlar kimdan ekan sochlar? Nech pul ular? E sizdanmi bular? Bir tovon bular. Bolaga o'xshaydi ekan, ikkovsi ham. Orqasida ham moda. Ha? Oldidagi Nech pul ular? 400 dollar aka. Juvoni 5 oylik. Mana moda ham chiroyli ekan. Hayot akadanmi u ham? Ha. Moda ham chiroyli. Kaptar. Bu juvonalar Nazir akadan ekan. Qani, o'zi qayerga ketib qoldi? Mana mana juvona ham, mana shu ham chiroyli ekan. Mana. Mana shu moda ham chiroyli ekan. Endi bari tumshug'i kaltaroq nariga solish kerak ekan. Ranglari, figuralari chiroyli ekan. Mana. Oqlar, qizil toshlar Hayot akadan. Nech pul bo'ldi, Abdurashid aka? Sotilmadimi? Ha, muammoda ekan. Hayot aka, nech pul bu moda? 400 dollar. Qizil tosh moda juvon ekan hali. Endi yoshiga yetyapti. Oqlarchi? 5 million jupi. Hayot akadan ekan. Tumshug'i ham qalin. Abdurashid akadan. Bunday kallasini ko'ringmi? Chekkasida shakl yo'qmi? Tanadan lekin bu ham 9 oylik juvona deyapti. Yoshasi Yosh ekan. Nech pul deyapti uni? Endi oldim. Kallasi hamma yo'g'i joyida yo'q. Ana oq moda ham sizdanmi, Hayot aka? Sizdanmi u? Bu moda nech pul ekan bu? 300 dollar. Mana shu moda ham chiroyli ekan. Mana shu moda ham chiroyli ekan mana. 300 dollar narx aytyapti. Mana narimi bu aka? Narmoda nech pul? Narmoda 600 dollar. Mo bolasimi? Bolasi emasmi? Boshqa ekan. A? Chiroyli kaptar ekan. Chindan nar. Shular ham chiroyli ekan. Ro'shalar nechi pul ekan? Aka 1,5 million deyapman. Jup ekan a bular a? Jupmi yo'q? Tayyor. Chiroyli ekan. Mana nari ekan a? Orqasidagi. Ha, ana modasi ekan. Chiroyli ekan. Sizlar nechi pul? Siz yili 600 ming ekan. Kami bor 600 bular. ming. Bular ham sizdanmi? Ha, bular ham. Bular nechi pul? Bularni to'loviga 1 million deyapman. To'loviga 1 million. Kimdan bular? Sizdanmi? Nechi pul bular? 150 dollardanmi? Ikkita moda bittadan. Ola moda o'rtadagi nar ekan. a? Nar ham chiroyli narsa ekan. Endi $150. Oxlar. Shoxlar ham chiroyli ekan. Novvotlar. Novvotlar kimdan ekan? Novvotlar kimdan ekan? Nima ko'ryapsiz aka? Meni ko'rib qoldingiz Nazir aka. Majmualarni ko'rib qoldim. Olyapsizmi? Ne ko'ryapman? Vaqt bo'lsa Nechi pul ekan bu? Olamiz. Nechi pul ekan? Modani o'zi nechi pul deyapti? Jupini 500 dollar deyapti. Modani o'zi-chi? Qo'yaverasiz. 250 olaman. Buni novvotlar kimdan ekan? Iqror akanikimi? Ha. Bola narimi u oqmodami aka? Chiroyli ekan a? Assalomu alaykum. Chiroyli kattalar ekan. Ha, rahmat, siz. Joni o'ta kichkina ekan dedi. Joni o'ta kichik, qo'limda baxtim deyapti. Qo'lda baxtim deyapti. Qo'limda baxtim. Nar ekan. Novvotlar nechi pul? Novvotlar. Robotlar 250 dollar. Assalomu alaykum. Akajon, sizlar kech qolyapsizlar Assalomu ishga. alaykum aka. Assalomu alaykum.